Demak, birinchi qiladigan ishimiz biz albatta Python dasturlash tilini kompyuterimizga o'rnatishimiz kerak. Buning uchun biz demak internetdagi python.org sahifasiga kiramiz. Demak, bu yerda mana bu yerda download tugmasini bossangiz, mana bu yerda ko'rib turibsiz. Mana downloadni bosaylik. Mana download Python 3.9.5 versiyasi chiqyapti. Demak, bizga mana shu versiyasi bo'laveradi. Odatda vaqt o'tishi bilan albatta Python yangilanib turadi. Xo'p, biz hozir Windows operating tizimidan foydalanyapmiz. Sizda bo'lishi mumkin Linux yoki Mac bo'lsa, odatda Linux va Mac'lar Python o'rnatilgan holatda keladi. Yangilasangiz kifoya, ya'ni siz Linuxda qanday qilib yangilashni bilsangiz kerak. Demak, dasturlarni yangilasangiz odatda Python ham yangilanadi. Biz hozir Python 3.9 versiyasini kompyuterimizga yuklab olamiz. Demak, mana yuklab oldik. Faylni ochamiz endi. Endi bevosita Pythonni o'rnatishda mana bu joyga e'tibor bering. Demak, biz add Python 3.9 to pass degan joyini belgilab ketishimiz kerak. Demak, mana shu joyni belgilab ketamiz va ana undan keyin mana bu install now degan tugmani bosamiz. Yes deymiz. Hop, mana Python o'rnatildi. Close tugmasini bosamiz. Endi Python bevosita ishlatganini tekshirib ko'rish uchun biz demak o'sha kompyuterimizdagi yoki mana bu command prompt dasturini ochishimiz mumkin. Keling, mana shu command prompt dasturini hozir ochamiz. Mana open tugmasini bosaman. Va mana bu yerda endi bevosita tekshirib ko'rish uchun demak Python deb yozamiz. Agar Python deb yozgan bo'lsak, ko'rib turibsiz, Pythonning versiyasi chiqib keldi. 3.9.5 bo'lib, demak mana endi mana bunday uchta demak chiziqchani ko'rgan bo'lsangiz, demak endi Python ishga tushdi degani. Mana shu yerda biz oddiy Pythondagi o'sha funksiyalarni yozib ko'rishimiz mumkin. Mana hello world deb yozib ko'ramiz. Mana dasturimiz bajarildi. Demak, sizga kompyuteringizga hozir Python dasturi o'rnatildi. Mana bunday qilib, demak chiqib ketamiz. Ana endi navbat bevosita demak o'sha boshqa dasturlarni o'rnatishga o'tamiz. Xo'p, navbat dasturlash muhitiga. Demak, biz kodlarimizni yozishimiz uchun bizga biror bir matn muharriri kerak. Aslida siz nimani tanlashingiz o'zingizga bog'liq. Bugungi kunda dasturlash muhitlari juda ham ko'p. Ularning orasida juda mashhurlardan mana bu PyCharm dasturi bor. Undan tashqari mening kompyuterimda misol uchun mana bu Visual Studio Code degan dasturlash muhiti ham o'rnatilgan ekan. Bundan ham foydalanishingiz mumkin agar sizning kompyuteringizda o'rnatilgan bo'lsa. Yoki bo'lmasam Spider, Atom, Sublime kabi boshqa muhitlar juda ham ko'p. Biz esa darsimiz davomida mana shu PyCharmdan foydalanamiz. Demak, PyCharmni yuklab olish uchun mana bu download tugmasini bosamiz va bu yerda e'tibor bering, ikki xil versiyasi bor. Mana bu professional, bu pullik. Biz mana bu community versiyasidan foydalanamiz. Demak, community versiyasini download qilib, bu yerda sizning emailingizni so'rayapti. Aslida shart emas, emailni ko'rsatish, shunday ham download bo'laveradi. Mana yuqorida ko'rib turganingizdek yuklab olish boshlandi. Biroz vaqt oladi. Mana undan keyin biz PyCharmni o'rnatamiz. Mana yuklab oldik. Ochamiz endi. PyCharmni o'rnatish dasturini ochamiz. Yes deymiz bu yerda va bu yerda o'rnatishda murakkab joy yo'q. Faqatgina o'sha next tugmasini bosib tursangiz kifoya. Istasangiz mana bu yerda birdaniga misol uchun py fayllarni mana shuni o'zida ochadigan qilib qo'yishingiz mumkin. Yana boshqa misol uchun mana bularni open folder as project ularni ham belgilab qo'yishingiz mumkin. Bunda siz istalgan o'sha papkani birdaniga PyCharmni ichida ochishingiz mumkin. Agar siz o'sha рабочий stolga, ya'ni ekraningizga PyCharm qo'shib qo'ymoqchi bo'lsangiz, buni ham belgilaysiz. Va umuman olganda mana buni ham belgilab qo'yishingiz mumkin, lekin bizga shart emas. Mana install tugmasini bosamizda biroz kutamiz. Demak, mana PyCharm ham o'rnatildi. Finish tugmasini bosamiz.